Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz muxlislar va nihoyat IQ kursi yana efirda sizlar bilan. Har doimgidek Shahriyor Hajjayev IQ kursida juda zo'r savollarni sizlarga tayyorlab qo'yganmiz. Bizani Yunusobodga chaqirishda biz keldik, siz esa qarshimizdan chiqing va 50 minut o'ting. Aziz do'stlarimiz, tayyormisiz? Unda boshladik. Xormi, aka, salomlik. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qarang, bitta savol beraman, topsiz 50 ming o'ynaymiz-a. Savolon so'ng. Kema itse keladi, ketma itse ketadi. U nima? 5 ketsaningmi faqat? 5. Savolni qaytarish kerak. Kema itse keladi, ketma itse ketadi. 5. 4. 3 2 Mayli, savol bo'ldi. Oga, topdingizmi? Maskasi taqib oling. Yo'q, o'ynamaysizmi? Nash savolda hozir sizga endi. Qarang, 50 ming imkoniyat. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? Mayli, unda savol bo'ldi, oga. Savol oling. Xormi oga, bitta savol beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? 5 ketsaningmi faqat? 5 4 3 Mayli, oga, unda savol bo'ldi, yaxshi kayfiyat. Xormi oga. Qarang, kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? Topsiz 50 ming, 5 ketsaningmi faqat? 5 4 3 2 Qaytara olmayman, vaqt boshqa tarzlash kerak bo'ladi. Sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat bo'ldi, xo'p. Oke, xormi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Qarang, kamera bu yerda, men bu yerda. Bitta savol beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? O'zbekchani yaxshi bilmayman, aka. O'zbekcha yaxshi bilmayman. Gapim uchun asma endi muhimmi? Bo'ldi, qarang, ruscha javob ham bersiz bo'ladi. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? Tushundingizmi o'z savolingizni? Mayli, unda savol bo'ling, yaxshi gapiyat. Xormi, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Qarang, kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? Topsiz 50 ming. Kemadi desam. Keladi, ketmasa ketadi. 5 4 3 2 Mayli, savol bo'ling, unda yaxshi gapiyat. Xormi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarang, bitta savol beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? Qarang. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? 5 ketsaningmi faqat? Вы поняли? Нет. Смотрите. Скажешь, не приходи, приходит. Скажешь, не уходи, не уходит. Это может быть. Ладно, хорошее настроение здесь. Форме салолога. Я сам сердцем ясно. Харин, бит сол беран, топ сизели мин. Келиш дим? Харин. Кемет си келады, кетмет си кетады. Он имя, беш кетсан имя. Беш. Тур. Уч. Эли мин топ сиз. Ике. Мали, сол болен, я шкаф я. Снап, курим, озизы, харин. Кемет си келады, кетмет си кетады. Он имя, беш кетсан имя. Беш. 4 Taxmin qilib ko'ring, 3 2 Javobingiz 1 Mayli, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Assalomu alaykum. Xormi aka, yaxshimisiz? Endi qop taqib olavering, karantin qonun qoidalari, qarang. Bitta savol beraman, topsiz 50 ming. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? Topishmoq, 5 ketsaningmi faqat. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. 4 Menimcha, 3 o'tganda harakatlar bilan ham 2 Yo'q, yo'q. Adashdingiz. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Xo'p. Assalomu alaykum. Xormi, yaxshimisiz? Qarang, bitta topishmoq beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? Yo, eshitib ko'ring, qarang. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? Taxmin qilib ko'ring. Lab. Lab. Yo, lab emas. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? 5 ketsaningmi faqat? 5 4 3 Labmi? Lab emas. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Xormi, aka, yaxshimisiz? Qarang, bitta savol beraman, topsiz 50 ming. Tinglang, eshitib ko'ring. Yo. Jiddiy olgan. Keling, aka, sizga beraman. Qarang. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? 5 ketsaningmi? Nima savolni qaytaring. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. 5 4 3 Aksirishmi? 2 1 Yo'q, topa olmadingiz. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. 5 ketsaningmi? 5 4 3 2 Til. Aniqmi? Topa olmadingiz. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Xolay, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Keling siz ham. Qaranglar, bitta savol beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? Nima qilamiz? Savol beraman, javob berishingiz kerak. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? Topishmoq. 5 ketsaningmi? 5 4 Yana bir marta takrorlang. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. 3 2 Yo'q. Sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Oke, xormi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qarang, bitta savol beraman, topsiz 50 ming yutib olasiz. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? 5 ketsaningmi faqat? 5 Kelmasa keladi. 4 Ketmasa ketadi. 3 Mayli, sog' bo'ling. Oke, topmadingizmi? Eshitdingizmi savolimni? Bildingiz. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. 5 Soyam. Yo'q, topa olmadingiz. Xormilar, savol olgan. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Qaranglar, bitta topishmoq beraman, topsanglar 50 ming. Kelishdingmi? Nima topishmoq? Oson. Kemitsa keladi, ketmasa ketadi. U nima? 5 ketsaningmi? 5 Kema desa keladi. 4 Soya. Yo'q, yaxshilab o'ylab ko'ring. 3
مال سال بولیل اسکیف کردیم. فرمیل سال آلیکو یاش مثل خریل بیت سو تابش ما بیارم ها تابش لیلی می کلیشتیم کیمتس کلده کیمتس کیت ادونم هم بیش کیت سانی من بیش لبلا دو لبلا یاش لب ولاب کوریم چه مال سال بولیل اسکیف کردند خواه خیر سال آلیکم خریم بیت سو آل بیارم ها تابش ما تابش لیلی می کیمتس کلده کیمتس کیت اد. Я не понимаю узбекский. Скажешь, не приходи, приходит, скажешь, не уходи, не уходит. Уходит. Воспоминания? Нет. Ладно, хорошего настроения. Кем это все келя, да? Кит мы все кит, а дуну мы топ сидели мы, бешки сани мы пока. Так мы хкури? Тут? Топа мализма? Мали, соболи, аж кефе я тут. Окей, хорми, солол, ну хорми, стак, вон, хорми, чхарин. Топ шума берем, топ сидели мы, келишти? Топ шума берем, топ сидели мы. Он со, пад, ну хорми, захорми, стак, вон, кем это все келя, да? کیت مدت سه کیت ادونم هم، بیش کیت سانیم هم، بیش، تور، مالی سوالی هست که فیاد. اوکی خورم این سال آلگام. یاشم از، هری، تابش ما بیارم و تابش زیلی میگیشتیم. تابش ما اون سه، کیت مدت سه کیل اده، کیت مدت سه کیت ادونم هم، بیش کیت سانیم هم، بیش. تخمیر کنی تور، بچه آبی زمی هم. مالی سوالی هست که فیاد اونده. خورم یاشم از، هری، تابش ما بیارم و تابش زیلی میگیشتیم. تابش ما اون سه، کیت مدت سه کیل اده، کیت مدت سه کیت اده، ادونم هم. بیش کیت سریم فقط. بیش. کیمتس کیلاده، کیمتس کیتاده. تور. مال. سوالی اون دیگه اسکی افیاد. سلام علیکم. فرمی یاش میسیز. خریم. بیت توپش ما بیارم. توپسی زیلی میسیم. کلیشتی. توپش ما هستن لیکن. نه یا واسه پنیمای. سپاتریت. پس چی میلیون جاگلی ادویسه؟ اتگدایت 50 تیسیچی واشت. چیتای دو پیتی تولی. 5. 4. نه. نه. پریمیرنا حتی ابد. 3. چطور فهمید؟ 2. просто посмотреть еще раз. Один. Нет. К сожалению, не отгадали. Счастливо. Хорошего настроения. До свидания. Окей, хорми, салам алейкум. Яшимас, кайфет лагали? Йо, харе, топшма берем, топси зелим, топшма осан лейкин. Анах топас. Или мы обкитас? Майл, узи снап, кори, битте ишни, майл, йохма се китас. Харе, кемат се келады, кетмат се китады, унима. Сойя. Йох, де, того, вадис. Хоп. Кемат се келады, кетмат се китады, унима. Беш китса нема, а? Хотан беш. Хотан? Сори, жабыз йома. Eşitliyse sol, he? Üç. Kemetsi geledi, ketmesi geledi. İki. Bir. Yok, topamadıyla, böyle. Sağ ol ile, aşk yapıyor. Kızlar, hormeyle, salam aleyküm. Bit sol beri, topsiyle 50 mi? 50 mi? Oynayımıza mı? Keliyle, keliyle, karayla. On son. Kemetsi geledi, ketmetsi geledi, onu mu? Beş gitseneyim ben fakat. Beş. Tur. Üç. İki. یو مال سوالیلی اشکی افیاد خیر. OK هورمی سال آلیکم. یاشم سس خریم. بیت توپش ما بیارم ما توپسی زیلی می. اونیم زم. جای ورا. مال سوالی. یاشم سس خریم. توپش ما بیارم ما توپسی زیلی می. خب خریم. کیمت سی کیلاده کیمت سی کیتاد. اونو من بیش کیت سانی من بیش. تور. مادام. تخمیر کوری. چه؟ نمرت دی. کیمت سی کیلاده کیمت سی کیتاد. چه؟ واسه بدم مادام. مال سوالی اون اشکی افیاد. کیمت سکیلاده کیمت سکیتاد اونو ما بیش کیت سالیم فقط بیش کیمت سکیلاده تور کیمت س چه کیتاد کیتاد اونو ما که بدم ماله سه ولی اسکیفی نمیگه آدم لو ارکی کاریه بیش کیت سالیم بیش تور کیم دوچه خرس خریم چه یک که بر ماله یا سه ولی اسکیفی خریم نمیگه آدم لو ارکی کاریه تابسی زیلیم بیش کیت سالیم فقط بیش آخان گرسی چه یاشنا بولا کنی چه یکی آنها ما بر یکی توپ آمد از دیماری سال ولی یاش کفیت سلام علیکم خورم یاشم از خانه سال میرم توپ سیز خوش میسیزم کیت ما آزم اوکی خورم سلام علیکم یاشم از خانه کیمت سکیلاده کیت مت سکیت ادونم توپ سیزی لیمی بیش کیت سانیم بیش تور تخمیر کنی چه یکی مال سال ولی یاش کفیت اون دخواه حالا سلام علیکم یه نخواهی استقبالی این چرا از این دکه کورس تست کردی توپ شما بیارم توپ سیزیلی میکلیشتیم کیمت سکیلاده کیمت سکیت ادونم بیش کیت سانیم بیش تو یو مال سلام ولی توپ ما را جاش کفیت خواه سلام علیکم حالا یاشم از کاری توپ شما بیارم توپ سیزیلی میکلیشتیم نه پروبیت 50 تیسیچ سمتریت پاسلوشیت حتی اب پس چی میلیون آبراچویت شتای دو بیتی 5 لاد خارج از استرینی سلام خورمیله سلام علیکم خریله بیت توپش ما بیارم من توپسی لیلی میونیم زم سوی نبکوری بیتیش تکوری سوال مخصوص ماست خری کیمتسی کیلاده کیمتسی کیتاد اونو ما سلام ولی اون دیاس گفیاد
Kim etsa keladi, ketmasa ketadi, u nima? Mayli, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat unda. Kim etsa keladi, ketmasa ketadi. Tur. Labi. Yo, topamadim. Sog' bo'ling. Okey, varmay. Sal olig'om. Yaxshimiz, qarang. Topishmoq beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? Mayli. Kim etsa keladi, ketmasa ketadi, u nima? 5 ketsan ham, 5. Shamol. Tur. Yaxshilab o'ylab ko'ring. 3. Shamol, shamol. 2, anami? Ha. Topamadingizda. Sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Ha. Qizni qormanglar. Yaxshimisizlar, qaranglar. Topishmoq beraman, topsanglar 50 ming. Kelishdingmi? Yo'q. Eshitib ko'ringlar, topishmoqimmi, qaranglar. Kim etsa keladi, ketmasa ketadi, u nima? 50 mi? Yo, topamadinglar. Sog' bo'linglar, yaxshi kayfiyat. Undagi odamlar orqaga qaranglar, 5 ketsalar. 5. 4. Bilmadim, soyam. 3. Yo, mayli, sog' bo'ling, topamadingiz. Yaxshi kayfiyat. Mana okamlarga beramiz. Assalomu alaykum. Topishmoq beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? Nimaga odamlar orqaga qaranglar, 5 ketsalar. 5. 4. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat unda. Nimaga odamlar orqaga qaraydi? 5 ketsan ham, 5. Pastda ko'z yo'q-da. A? 4. Ana. 3. Boshqa sabab yo'q. Ya, bo'lishi mumkin emas. Mana o'tdi. Tabriklayman, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Bir odam olmalarni misimdan olib, 500 so'mdan sotdi va millionerga aylandi. Qanday qilib 5 ketsan ham, 5? Millioner bo'ldi. 4. Aniqmi? Aniq. 3. 2. Fikringizni o'zgartirmaysiz. Yo'q. Ya, bo'lishi mumkin emas, mana o'ke. Sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Eshitganmiz bu savolni oldi. Yo, chunki berganman, bu savolni o'zi. Bo'ldi, oldim kelmay, boshqasi bilan o'ylamayman unda. Qizlar, hormanglar, assalomu alaykum. Qaranglar, topishmoq beraman, topsanglar 50 ming. O'ynab ko'ring, eshitib ko'ringlar. Hech bo'lmasa, savol olsam. Assalomu alaykum. Qaranglar, topishmoq. O'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? 50 ming topsanglar. 5 ketsalarmi faqat? 5. O'tmas pichoq, yer kovlar. 4. 4. Tahmin ko'ringlar. 2. Javobingiz? Bilmadim. Sog' bo'linglar, yaxshi kayfiyat. Ha. Okey, hormay, assalomu alaykum. Yaxshimiz, qarang, topishmoq beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? Vaqtni qo'lingizga yaxshilab taqib olasiz. O'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? Topishmoq. 5 ketsalarmi? 5. 4. 3. 2. Va javobingiz? 1. Vaqt tugadi. Sog' bo'lasiz. Xafa bo'lmaysiz. Yaxshi kayfiyat. Xayr, xayr. Qarang, o'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? 5 ketsalarmi? 5. 4. 3. 2. Bir, vaqt tugadi. Sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Ha. Hormay aka, yaxshimiz, charchamas, qarang, topishmoq beraman, topsa 50 ming. Kelishdingmi? O'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? 5 ketsalarmi? 5. Qo'qabingiz yo'qmi? 4. Qaytarib yuboring. Boshqalar qaytar. O'tmas pichoq, yer kovlar. 3. 2. Tashqa. Qo'rqir. Yo, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Topamadingiz. Xo'p, qarang. Qaranglar, topishmoq beraman, topsa 50 ming. Kelishdingmi? O'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? 5 ketsalarmi? 5. 4. Laymetingiz. Lafatga 3 aniqmi? Ha. 2 topamadingiz. Sog' bo'ling. Okey, hormay. A? Hozir topamadim. Qaysi savolimga? Tegsa demaydi, nima 2 desang kim? Ket desa keladi, ketmasa ketadi. Ha, boshqa savol olib keldim men sizlarga. O'tmas pichoq yer kovlar, u nima? 5 ketsalarmi? 5 topishmoq. 4 traktor qora deyman. 1. Yo'q, sog' bo'linglar, topamadingiz, yaxshi kayfiyat. Xayr. Omad kelmadi endi, hissi yo'q. Assalomu alaykum, hormay, yaxshimiz, qarang, topishmoq beraman, topsiz 50 ming. Topishmoq beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? O'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? 5 ketsalarmi? 5. 4. 3. Nima? Taxmin qilib ko'ring. Va 1. Vaqt tugadi, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Xayr. Xo'p. Assalomu alaykum. Hormay, qarang, topishmoq beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? Yo, taxmin qilib ko'rasiz, hech bo'lmasa, qarang. O'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? Yodiga odamdan ham so'rashingiz mumkin. 5 ketsalarmi? 5. 4 taxmin qilib ko'ring, 50 ming. Sizga berib yuboraman. Rostdan. 3. 2. 1. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Xayr. Assalomu alaykum. Qarang, topishmoq beraman, topsiz 50 ming. 4. O'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? 5 ketsalarmi? 5. 4. O'tmas pichoq, yer kovlar. 3. 2. 50. Yo, topamadingiz. Sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Assalomu alaykum. Hormanglar, yaxshimisizlar? Qaranglar, savol beraman, topishmoq. Topsa 50 ming. Topishmoq omonson. Kelishdingmi? Omadsizlar, ko'rasizlar. Faqat niqobingizni taqib olasiz. Kelishdingmi? Yo'q. Bitta tinglab ko'ring, hech bo'lmasa o'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? Javob yo'q. 3. Mayli, sog' bo'linglar, yaxshi kayfiyat. Assalomu alaykum. Qarang, topishmoq beraman, topsiz 50 ming. Kelishdingmi? Topishmoq olsam, bitta tinglab ko'ring. O'tmas pichoq, yer kovlar. U nima? 5. 4. 3. Va javobingiz 2. Ketmoq. Yo, topamadingiz, mayli, sog' bo'ling, yaxshi kayfiyat. Qarang,
Ele salolik o, yaşımızla karayla topşma bir ama, nokabiz takvali fakat topşe ile ilimi, geliştim. Bitti tinglap kuruyun karayın, bolle yürüyüp seyke. Utmaz piçoğu yer kovlar, onu mu? 5 kit saniye mi? 5 Tur 3 Tamam. Sağ ol ile aşk kafiyat onda, hayır, hayır. Kızla hormi ile salolik o. Karayla topşma bir ama, topşe ile ilimi fakat nokabiz takvali aslı, geliştim. Tinglap kuruyun, utmaz piçoğu yer kovlar, onu mu? 5 kit saniye mi? 5 Tahmih kuruyun, 3 Mali, sağ ol ile aşk kafiyat ondaki. Salam aleykum. Hormay yaşımız karim. Utmaz piçoq yer kovlar. Unu mu? Topsiz eli miyim? 5 kitsani mi fakat? Utmaz piçoq yer kovlar. 5 Tu? Ha? Yaşla böyle koyun. 3 2 1 Mali, sağ ol. İtafa madiz. Yaşk kafiyat. İstiyor. Hormay oki. Yaşımız karim. Utmaz piçoq yer kovlar. Unu mu? Topsiz eli miyim? 5 kitsani mi fakat? Bilmadım. Tahmin koyun. Tur. Utmaz piçoq yer kovlar. 3 Mali, sağ ol. Yaşk kafiyat ondaki. Okey, hormay, yo, qara topishma olsan. To'xta, eshiting, bitta eshiting. Topolis. Qara. O'tmas pichoq yer ko'lar. Nima bo'lishi mumkin? Taxmin qilib ko'ring. Bu narsa dori qismi bo'lmasa? Qilmadimda, qara. Mali, sog' bo'ling. So'kmadingiz mish qilib. Qaranglar. O'tmas pichoq yer ko'lar. U nima? Topsanglar aylaymin, 5 ketsaning men. 5 4 Lafat. Lafatki? 3 Yaxshi bo'lib ko'ramiz. 2 1 Mali, sağ bo'linglar, vaqt tugadi. Lafatga emas edi, xayr. Okey, hormay. Qarang, o'tmas pichoq yer ko'vlar, u nima? Topsiz 50 ming, 5 ketsaning men. 5 O'tmas pichoq yer ko'vlar, u nima? Topishmo. Topsiz 50 ming, 5 ketsaning men. 5 4 3 Mali, sağ bo'ling, yaxshi gapir. Xo'p. Okey, hormay. Yaxshimiz, qarang. O'tmas pichoq yer ko'vlar, topsiz 50 ming, 5 ketsaning men faqat. 5 4 Bilda, 3 Bil. Bilmas edi. Sağ bo'ling, yaxshi gapir. Xayr. Og'ayingiz meni ko'rib qochib ketdilar menimcha. Hormay, yaxshimiz. Qarang, o'tmas pichoq yer ko'rlar. Topsiz 50 ming, 5 ketsaning men. 5 4 3 Taxmin ko'ring 50 ming. 2 Yo'bingiz? Yo'qmi? Mayli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Hormay, qarang, topishma beraman. Topsiz 50 ming, kelishding? O'tmas pichoq yer ko'rlar. Uni men 5 ketsaning men. 5 Ketmon. 4 A? Ketmon. Ketmon. Yo'q, topolmadingiz. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi gapir. Hormay, qalay ishlar? Yaxshimiz, qarang. O'tmas pichoq yer ko'vlar. Topsiz 50 ming, 5 ketsaning men. 5 4 Topishmo. 3 2 Bo'lishi mumkin. Tomchi bizga. 1 Tomchi, aniqmi? Lapatgacha. Qattadir eshitasiz, eshitgan bo'lsiz. Qarang, bitta javob berasiz, topsangiz pul topa olmasangiz deydi, xafa bo'lmaysiz. Javobingiz? Tomchi. Tomchi. Lapatgacha chunki o'tadi. O'tadi? Mayli. Oxirgi 50 ming nimaydi? Endi borib chiqaraman mana sizga tabriklayman, kameraga ko'rsatib qo'yasiz. Sog' bo'ling, omad tilab qolaman, yaxshi kayfiyat. Xayr. Ha, ho. Ha, hormaylar, assalomu alaykum. Assalom. Yaxshimisizlar? Davom ettiravering, nima to'xtab qolasiz? Mani sevsang agar chiqqin chelakni ko'tarib, garmani sevsang agar chiqqin chelakni ko'tarib, olma olib beray sani tillo vadalaring qani, olma olib beray sani tillo vadalaring qani. Bo'ylaringdan o'rgilay bunchalar kuydirmagin mani. Bo'ylaringdan Ya bo'lishi mumkin emas, endi qaranglar. Rahmat kattakon, zo'r etib berdinglar. Endi sizlar kayfiyatingizdan ko'tarib ketmasam bo'lmaydi. Bitta shart beraman. 4 gacha sanagunimcha bajarsanglar 50 mingga. Har bitta elaga ulgurgan bo'lsa bo'ldi. 50 ming. Endi o'yinimizning qonun qoidasiga ko'ra 50 ming tarqatamanda. Kelishdingmi? Hozir shartni aytaman, ketidan sanashni boshlayman. Faqat voy demaysizlar. Shart oson. Tayyormisizlar? Niqobingizni taqinglar. 1 2 3 Taqib yurishni unutmanglar, shuning uchun 50 ming to'lar dedilar. Sog' bo'linglar, yaxshi kayfiyat. Assalomu alaykum. Qarang, aka, bitta savol beraman, topsiz 50 ming, kelishding? Tizza bo'g'imlari 4 ta bo'lgan yagona sut emizuvchi hayvon qaysi? 5 ketsaning men. 5 Tamam. 4 Istimormi? 3 yo'q, yaxshilab o'ylab ko'ring. Kalta kesak. Yo'q. Топовани спали, сау боли, я шкаф и отхай. Смотрите, задам вопрос, отгадайте 50 тысяч ваших. Давай. Договорились? Завязать можно, а развязать нельзя. Что это такое? До 5 считаю. 5 4 Отношения. 3 Нет. Подумайте хорошенько. 3 Завязать можно, а развязать нельзя. Нет. Ладно. Счастливо тогда. Ну, хормели, сололи. Харели, бит соли берем, топ сели или мисс утоли. Сегодня мы сам? Солон сам. Ома, дилян, снап, курас, леди.
tizza bo'g'imlari 4 ta bo'lgan yagona sut emizuvchi hayvon qaysi? 5 kitsaning. 5 tizza bo'g'imlari 4 ta bo'lgan yagona sut emizuvchi hayvon qaysi? 5 kitsaning. 5 Ichki. Yo'q, yaxshi bo'ladi, ko'ring. 2. Ha, hozir javob beraymi? Mana Да, давайте, давайте сыграем в игру. Вопрос легкий, но в то же время немного сложный. Завязать можно, а развязать нельзя. Что это такое? Считай до 5. 5, 4. Завязать можно, развязать? 3. Шарик. Да, нельзя. Нельзя? А нельзя его шарик? 1. К сожалению, вы проиграли. Да. Ответ был другим. Салам алейкум. Я с мыслью карели. Ой, не знаю, бить соль берем, топ сели или мисланики. Топ масич. Топ масич, я не китам, да я вам отдал. Ты за богом лара, торт ты богом, я гона суд и музучи хайван кайса. Беш кит сани. Беш. Торт. Цапля. Уч, йок. Я что было пури? Ке? Бальман. Чудо кетта хайван иде бу. Валиса болили, а. Я ж кайфят. Добрый вечер. Здравствуйте. Сыграем в игру. Задам вопрос, отгадайте 50 тысяч ваших. Давайте попробуем. Что не вместится даже в самую большую кастрюлю? Считай до 5. 5. Считаю в самую большую 4, кастрюлю. 3. Без понятия, брат, честно. Ладно, хорошего настроения. Друзья, мы с вами ажиратылган вақт өз нихоясига етти. Сизлар билан ҳар доим кедек Шахриёр Ҳажиев эди. IQ курсту сизларга қизиқарли саволларни тайёрлашда ҳеч қачон чарчамайди. Кейинги ҳафта мана шу дақиқаларда кўришгунча хайр деб қоламиз ва албатта пастдаги манзилга такликларингизни, саволларингизни ёзишингиз мумкин бўлади. Шахсан ўқиб чиқаман, ваъда бераман. Ва албатта кўчада мени кўриб қолсангиз, нима қилиш керак? Қочмасдан олдим келиш керак. Хайр, сау бўлинглар, саломат бўлинглар.